Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda har xil programmalarni skachat qilib, sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qolamiz. Endi biz randomli programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va zagruzit danni tugmasini bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutiladi. Buning uchun vibrat sulchayni kommentariy tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani konkursimiz g'olibi Lazbek Shuhratovich degan obunachimiz bo'ptilar. Avvalo omad, biz ham yutaylik deb yozgan ekanlar. Rahmat, mana sizga ham omadingiz keldi. Yutganingiz bilan tabriklayman. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashib beramiz. Ko'rib turganingizdek YouTube'da xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib, sarmoyasiz sizlar ham konkursda ishtirok etib pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangizlar, men videoni boshlayman. Mana ko'rib turganingizdek, bizani bugungi video obzorimizda Free Cash sayti. Bu sayt orqali biz har xil programma va o'yinlarni skachat qilib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, sayt interfeysi xuddi shunaqa va har xil offerlar orqali ham biz bu saytdan pul ishlasak bo'ladi va pastroqqa tushib bu sayt statistikalarini ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, sayt vabshe zo'r va bu sayt orqali har xil konkurslarda ishtirok etib, ham pul ishlasak bo'ladi. Saytga kirganimizda, ya'ni birinchi bo'lib yangi registratsiyadan o'tganimizda mana bunaqa kaliso beradi. Mana shunaqa aylantirib, ham sizlar pul yutuqlarini yutib olishingiz mumkin. Saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib pul ishlash uchun registratsiyadan o'tish kerak. Buning uchun mana tepada sign up tugmasi turibdi. Yoki mana bu bo'lim orqali ham registratsiyadan o'tsangiz bo'ladi. Hozir sign up tugmasini bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, bizga registratsiya oynasi ochiladi. Birinchi qatorga email, ikkinchi qatorga username, 3 va 4-chi qatorga parol yozib, yoqqa galchkani qo'yib sign up tugmasini bosamiz yoki Google account yoki Steam accountimiz orqali shundoqqina tez registratsiyadan o'tib ketsak ham bo'ladi. Men hozir o'zim accountimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Ko'rib turganingizdek, sayt interfeysi vabshe zo'r. Bu yerdan ko'rishingiz mumkin, mana offerlar orqali bu saytdan sarmoyasiz pul ham ishlasak bo'ladi. Mana pastroqda har xil offerlarni ko'rishimiz mumkin yoki mana saytda o'zini zadaniyalarini ko'rishimiz mumkin. Mana mana shu o'yinlar skachat qo'yganimizga bizga mana 6 sent, 9 sent, 8 sent, 57 sent pul miqdorlarini taqdim etadi. Bu yerda mana ruletka aylantirib pul yutib olganlarni ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni keyingi bo'lim offers bo'limi, bu bo'lim orqali sizlar offerlarni topishingiz mumkin. Mana all bor, mana game bor yoki quiz bo'limlar bor. Bu bo'limlar orqali sizlar filtrlab olishingiz mumkin o'zingizga kerakli joylarni. Endi 3-chi bo'limi cash out bo'limi. Bu bo'lim, ya'ni pul yetish bo'limi. Bu bo'limdan pul yetishmoqchi bo'lsangiz, har xil o'zining minimalkalari bor. Bizga asosiy bu saytdan pul yetish uchun mana kriptovalyutalar kerak bo'ladi. Doge, Bitcoin, Ethereum, Litecoin xolasizlar Faust Pay hamyonlariga ham pul yechsangiz bo'ladi. Qaysi kriptovalyutaga pul yechmoqchi bo'lsangiz, shuning ichiga bir marta kirsangiz, minimalkalarini o'zi ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni minimum 500 ko'rib turganingizda, bu 500 moneta 50 sentga to'g'ri keladi. Agar Litecoinga pul yechmoqchi bo'lsangiz, mana Ethereumga pul yechmoqchi bo'lsangiz, har xil mana 2,5 ming moneta, bu 2,5 dollar degani. Xuddi shu tariqa bu saytda pul yechsangiz bo'ladi. Mana minimalkalarini ko'rib borishingiz mumkin. Bitcoinga minimalni pul yechish 5000 moneta, ya'ni 5 dollar hisoblanadi. Ya'ni 1000 moneta 1 dollar hisoblanadi bu saytga. Eng kam ma'lumcha pul yechish Faust Payga bo'lishi kerak. 250 coin, ya'ni 25 sent bu saytdan FastPayga pul yetsa bo'ladi, ko'rib turganingizda. Endi keyingi bo'limi Leaderboard bo'limi. Bu bo'lim orqali sizlar har xil konkurslarda ishtirok etishingiz mumkin. Ko'rib turganingizda daily deb qo'ygan, ya'ni kunlik 500 dollarlik konkursi bor. Buni qoidalarini ko'rishingiz mumkin va pastroqqa tushib, kim nechinchi o'rindaligini ham ko'rib borishingiz mumkin. Teparoqqa chiqsa mana oylik konkursi ham bor. Bu konkurs, ya'ni oyiga 5000 dollarlik konkurs. Ko'rib turganingizdek, mana har xil odamlar bu konkursda ishtirok etib keladi va qancha aktiv bo'lsangiz, shu konkursda yutish ehtimolingiz shuncha baland bo'ladi. Bu bo'limdan ko'rib turganingizdek, kunlik 500 va oylik 5000 dollarlik konkurslar o'tkazib boradi bu sayt. Sayt vashe top darajada ketyapti. Mana rewards bo'limiga o'tib ko'rishingiz mumkin. Bu bo'limiga o'tib, sizlar yangi registratsiyadan o'tganingizda boyiga aytib o'tgandek 25 sentdan 250 dollargacha ruletka chiqadi. Shuni bir marta aylantirib, sizlar u bo'lim orqali ham sarmoyasiz pullar ishlab olsangiz bo'ladi. Endi earn bo'limiga o'tamiz. Mana bizning asosiy qiladigan ishimiz shu bo'limda bo'ladi. Xolasizlar mana mana shodan o'zingizga zadaniyalar olsangiz bo'ladi. Bu yerdan sortirovka qo'ysangiz bo'ladi. Mana xolasizlar Androidga yoki iOSga yoki desktop, ya'ni kompyuter o'ziga zadaniyalarni chiqarib olsangiz bo'ladi. Mana misol uchun buni o'chirib qo'ysangiz, mana desktopga zadaniyalar chiqmaydi. iOSga ham o'chirib qo'ysangiz, mana faqat Androidga zadaniyalar chiqib keladi, ko'rib turganingizdek. Xolasizlar hammasini yoqib qo'yib ham ishlasanglar bo'ladi. Agar sizlar qaysi qurilmada ishlasanglar, endi pastroqqa tushib offerlarni ko'rishimiz mumkin. Bular nima desanglar, mana bunga bir marta kirsanglar, bu kompaniyalar o'zi bergan zadaniyalarni ham ishlasanglar bo'ladi. Bunaqa bo'lim orqali sizlar ko'proq pul ham ishlasanglar bo'ladi. Mana all desktop, Android, iOS ham bor bu bo'limda. Bu kompaniya ham o'zini zadaniyalarini chiqarib boradi. Mana offer 2 bor. Bu bo'lim orqali ham sizlar katta
pul ishlab borishingiz mumkin. Ko'rib turganingizlar deb mana mana shu o'yinni o'ynab qaysidir levelga borganingizdan keyin sizlarga 17800 coins beradi. Bu degani 17 dollardan ko'p, pastda 18 dollarga yaqin pul degani. Ko'rib turganingizlar deb bu bo'lim orqali ham sizlar yaxshigina pul ishlasangiz bo'ladi. Kompaniyalar tiqilib yotibdi, xohlagan kompaniyalar bilan bemalol pul ishlashingiz mumkin. Sayt 100% to'laydi. Taiwan'dan sizlar pul ishlash uchun mana Google accountingizni ulab qo'yishingiz kerak. Mana zadaniyalar har xil, kompaniyalar ham har xil, juda ko'p bemalol sizlar pul ishlashingiz mumkin. Bu sayt 100% pul to'laydi. Mana 14 dollarlik zadaniyalar bor, 12 dollarlik, 10 dollarlik zadaniyalar ham bor bu saytda. Kuniga bemalol bitta zadaniya bajarib ham sizlar 10 dollar ishlasangiz bo'ladi bu saytda. Ya'ni boya aytib o'tganimdek, bu saytda o'zbeklar ham ishlaydi. Buni qattan bilamiz sizlar. Mana mana bu yerda mir turibdi, ya'ni ko'rib turganingizlar deb pastga tushirsanglar, mana uz turibdi. O'zbekni bossanglar, mana bu saytda o'zbekistonliklar ham pul ishlab borayotganini ko'rishingiz mumkin. Sayt vabshe bomba, vabshe zo'r sayt. Mana bu yerda uz 5 dollar plusi ham bor. Buni nimaligini o'zim ham tushunmayman mana. Lekin o'zbekistonliklar ham bu saytdan pul ishlab keladi ko'rib turganingizlar. Ya'ni saytda pul yechib boy aytib o'tganimdek cash out bo'limi orqali bo'ladi. Xuddi shu tariqa biz bu saytda sarmoyasiz pulla ishlashimiz mumkin. Sal balansimiz ko'paygandan keyin bu saytdan pul yechib albatta video obzor qilib yana kanalga joylaymiz. Ya'ni aytib o'taman, sayt 100% to'laydi, bemalol kirib ishlashingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada va zakriplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshlab aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video qolmasa, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib, mani qo'llab-quvvatlab yuborishingizga umid qilaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.